Dedim, menga ota ona ber. Cho'g' muhabbat in'om qilindi. Dedim, menga go'zal zabon ber. Buyuk kalom nozil qilindi. Dedim, menga sobit qadam ber. Xotam rasul hozir qilindi. Dedim, menga tariqat yo'l ber. Quddus minhoj nozir qilindi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum aziz mushtarilar. Sog'lom fikr. Assalomu alaykum.